Assalomu alaykum Farg'ona, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Barchangizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Kamina Mirshakar Fayzullayev, bugun butun tadbir davomida siz bilan birga bo'laman. Kayfiyatingiz qanaqa? Yo, buni to'g'rilash kerak. Bunaqa kayfiyat bilan boshlab bo'lmaydi. Yoki bitta-bitta so'rab chiqamiz hozir. Nima uchun kayfiyat yo'q? Hammadan. Biroq agar asosli sabab bo'lsa, davom etamiz. Bo'lmasa to'g'rilashimiz kerak. Kelinglar boshqatdan. Kayfiyat qanaqa? Zo'r, bu zo'r. Bu juda ham yaxshi. Kelinglar, lekin sizlarni musiqani sal pastroq qo'ysak ham bo'ladi, iltimos sizlardan. Kelinglar, sizlarni qiynamaylikda bundan buyog'iga. Agar men savol bersam, qarsak chalib javob bersa bo'ladi. Chunki tadbir o'tadi, ketadi, ovozingizlar o'zingizga kerak. Hali uyga borib nima yutganingizni xursand bo'lib aytishingiz kerak bo'ladi. Unda ovoz kerak bo'ladi sizlarga. O'shanda bemalol bor ovoz bilan xursandchilik qilsa bo'ladi. Hozir boshqatdan Farg'ona, kayfiyat qanaqa? Stop. Yana kimdir zo'r deb baqirdi. Oxirgi odamgacha ishlaymiz hozir. To'g'ri, hammaga tushunarli buguncha. Qaranglar. Boshida biz o'zimizni tadbirga tayyorlab olishimiz kerak. Sizlar nimagadir hozir judayam jiddiy turibsizlar. Bunaqa bo'lmaydi. Bugun bayram, bugun bir nechta odam, 30dan ortiq odam yutuqlarga ega bo'ladi. Ishonch do'konlar tarmog'idan. Shuning uchun kayfiyatimizni ko'tarib olib boshlasak bo'ladi. Kim futbol ko'rgan stadiondan? Bitta qarsachalinglar stadionda. Xola, siz ham ko'rganmisiz stadionda futbol? Yoki prosta boshlovchi nimadir deyapti, qarsachalish kerak menimcha. Qarang, stadionda qanaqa bo'ladi? Stadionda hamma baravar va to'lqin qilib qarsachalishadi. O'rnidan turib, xuddi shunaqa hozir sinab ko'ramiz. Men qo'lim bilan qaysi tomonga ko'rsatsam, o'sha tomon qarsachalib boshlaymiz. Kelishdiga? Men qo'lim bilan qaysi tomonga ko'rsatsam, o'sha tomon boshlaydi, qarsachaladi. Bu boya ikkinchi marta ham alo deb baqirgan odam uchun edi. Ikki marta tushuntirdik. Demak, sizlar tayyormisizlar? Unda bu yoqdan boshlaymiz. Chap tomon. Wow! Zo'r. O'rganib oldik. Ana endi hozir men sizlarga o'shuncha joydan qarsak olib keldim. Qaytarib berishimiz kerak. Ketdik. Ortig'i bilan. Ana endi zo'r. Ana endi hammamiz baravar qarsak chalsak, biz boshlashga tayyormiz. 1 2 3. Zo'r. Ana endi rostdan bayramga o'xshadi. Ana endi haqiqatdan bizani ko'rib turganingizdan xursand yuzlar paydo bo'ldi. Demak, nima bo'ladi bugun? Men aytib o'tdim. Ismim Mirshakar, familiyam Fayzullayev. Bugun oqshom davomida ishonchli mijoz aksiyasi doirasida biz 30dan ortiq insonlarga yutuqlarini topshiramiz. Eslatib o'tishim kerak, savollar bo'lmasligi uchun, hammasi tushunarli bo'lishi uchun bugun to 30-sentyabrgacha, 15-sentyabrdan boshlab 30-sentyabrga qadar tuzilgan shartnomalar o'ynaladi. Faqat o'sha shartnomalar asosida yutuqlar tarqatiladi. Undan keyin tuzilgan, undan keyin qilingan xaridlar, ya'ni 1-oktyabrdan boshlab qilingan xaridlar keyingi turda o'ynaladi. U ham juda ham uzoq emas, ko'p kutishga to'g'ri kelmaydi. Mana yaqin kunlarda keyingi turga o'tiladi va agarda siz 1-oktyabrdan boshlab xarid qilgan bo'lsangiz, demak, siz kelasi turda, sizning chekingiz kelasi turda ishtirok etadi. Bugun 15-sentyabrdan 30-sentyabrga qadar ishonch do'konlari tarmog'idan 4 million so'm va undan yuqori bo'lgan muddatli to'lov shartnomasini tuzgan mijozlar ishtirok etishadi. Ikkinchi qismi bir xil, keyingi tur uchun ham. Ya'ni faqat sanasi o'zgaradi. 1-oktyabrdan boshlab tuzilgan shartnomalar 4 million so'm va undan yuqori bo'lgan muddatli to'lov shartnomalari tuzgan mijozlar kelasi turda o'z yutuqlarini qo'lga kiritishlari mumkin bo'ladi. Olqishlab qo'ysak bo'ladi. Xo'sh. So'rashinglar mumkin. Mirshakar, o'zing aniqlab berasanmi hammasini deb? Yo'q. Men bilaman, agar hammasini o'zim aniqlab bersam, savollar bo'lishi mumkin. Shuning uchun bizda xolis hay'at a'zolari bor. Hozir ularni tanishtiraman. Sizlar olqishlab yaxshi kayfiyatda tanishib olish, kutib olishingiz mumkin. Chunki bular bugun bevosita jarayonda ishtirok etishadi. Demak, bugungi xolis hakamlar hay'ati a'zolari Soliyeva Firuza Yo'ldoshxo'jayevna. Yo'ldoshxo'jayevna, marhamat. Assalomu alaykum, obajon. Xursandmiz sizni ko'rib turganimizdan. Zakirova Nigora Rustamjonovna. Assalomu alaykum. Ya, to'xtanglar, qarsanglar kamayib ketyapti. Hozir xafa bo'ladilar Nigora opa, chunki bularga ko'proq chaldik. Men boshqatdan e'lon qilaman, boshqatdan bir xil, hammaga bir xil teng huquqlilik. Zakirova Nigora Rustamjonovna.
O anendi zor. Anendi Turdiyev Gafur Gulamovich. Assalomu alaykum. Demak, hakemler hayatı bilan tanışıp oldik. Xolis hakemler hayatı. Bugün bizim aktiyamız ishonchli mijoz aktiyasi navbatdagi turini halol va adolatli o'tishida o'z hissalarini qo'shishadi va o'zlari nazoratda bo'lishadi. Demak, bugun nimalar qanday yutuqlar o'ynaladi? Diqqat. Ikkita kir yuvish mashinasi avtomat, agar kimda-kim mirshakar qanaqasi edi deb so'raydigan bo'lsa, avtomat, ikkita avtomat kir yuvish mashinasi, ikkita sovutgich Artel, ikkita smartfon Samsung Galaxy, 5ta, 3ta smartfon Samsung Galaxy, 5ta planshet Galaxy Tab, 5ta televizor, 5ta chang yutgich, 10ta mini pech va Nexia 3 avtomobili. Xo'sh. Kim chang yutgichda men deb kelgan qarsachalinglar? Televizor kim uchun qo'yildi? Qani, kimga televizor kerak? To'ppa-to'g'ri. Xohlagan yutuqqa xursand bo'lsa bo'ladi odam, lekin men baribir balki kimgadir kerakdir. Balki kimdir shuni niyat qilib kelgandir. Men shunchaki hujjat uchun so'rayman. Nexia 3 yutaman deb kelgan kim? Wow, men o'yladim bu yerda 10 ta mini pech, hamma mini pechga kelgan deb o'yladim, to'g'risi. Demak, biz birinchi bilan boshlashimiz mumkin bo'ladi. Hozir birinchi etap, birinchi bosqichda biz bir nechta sovrinlarning egalarini aniqlaymiz va undan keyin sizlar uchun musiqiy tanaffus maza qilib dam olib yutganlarni tabriklashingiz uchun ozgina fursat bo'ladi va biz ikkinchi qismga o'tamiz. Ikkinchi qismda yana ikkinchi qism yutuqlarimiz o'ynaladi. Demak, agarda texnik xodimlarimiz tayyor bo'lishsa, biz boshlashimiz mumkin yutuqlar o'ynalishini. Demak, agar signal bersangiz boshlaymiz. Bizda qanaqa aniqlanadi g'oliblar? Agar kimda-kim xabari bo'lmasa, tushuntiramiz. Dasturiy ta'minot random, ya'ni tasodifiy tanlash yo'li bilan ro'yxatdan o'tkazilgan cheklar raqamlarini bizga chiqarib beradi. Har bir xarid qilganingizda sizning ma'lumotlaringiz yozib olingan va har bir chekda chek raqamlari bor. O'sha raqamlar bo'yicha tasodifiy aniqlash yo'li orqali dastur bizga tanlab beradi va biz o'sha xaridorning ism-sharifini ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni agarda kelishib olaylik, agarda kimdir shu yerda turganlardan yutadigan bo'lsa, qo'lini ko'tarib men yutdim deb baqirish, kelishib olaylik-a. Chunki biz ko'rsak ikki barobar xursand bo'lamiz yutgan odamni ko'rsak. Agarda bu yerda bo'lmasalar, demak, biz shunaqa xursand bo'lib berishimiz kerakki, qayerdan yutgan bo'lsa ham o'sha yerda eshitilishi kerak. Bo'lmasa hisob emas. Tayyormisizlar? Bizda dastur tayyor, demak. Olqishlar ostida boshlashimiz mumkin. Ishonch do'konlar tarmog'idan ishonchli mijoz aksiyasi. Navbatdagi tur va biz birinchi yutuqlarni egalarini aniqlashni boshlaymiz. Mini pech. G'olibni aniqlash va chipta raqami. Bu yerda solishtiryapsizlar. Men to'sib qoldimmi kimdandir? Bo'ldi. Aniqlandi. Chipta raqami 046001017 UOXD. Kim aniqlagan bunaqa raqamlarni? Demak, zo'r. Biz g'olibimizni tabriklaymiz. Sovrin mini pech va Beruniy filialidan xarid qilgan mijozimiz. Telefon raqamlari 90 kodi bilan 3ta raqamni aytamiz. 5745. Olqishlab qo'yamiz. To'xtanglar. Yo'q, bunaqa bo'lmaydi. Biz sizlar bilan birovlar uchun xursand bo'lishni mashq qilib olishimiz kerak. Hozir kimdir xuddi sizlarga o'xshagan xaridor birinchi sovrinimiz mini pechni qo'lga kiritdilar. Shuning uchun boshqatdan xuddi o'zingiz yutganday xursand bo'lib qarsachalib beramiz, o'shanda yaxshi o'tadi. Tabriklaymizmi? Zo'r. Chunki har bir ishonchli mijoz g'olib bo'lganida biz xuddi o'zimiz yutganday xursand bo'ladigan bo'lsak, sizga ham nimadir nasib etishi aniq. Davom etamiz. Demak, biz qo'ng'iroq qildik. Javob berdilarmi qo'ng'iroqqa? Musiqani o'chirib tursak, iltimos. Biz g'olibimizga qo'ng'iroq qildik, xabarlari yo'q, shuning uchun ko'tarmayaptilar. Mana aldaganim yo'q, do'q ketyapti, lekin o'zlari ko'tarmayaptilar. Ba'zan shunaqa vaziyat bo'ladi, odam hayotidagi muhim qo'ng'iroqlarni o'tkazib yuborishi mumkin. Raqamingiz qo'rqinchli emasmi aka? Agar hozir hammasi boshdan oxirigacha 0 chiqayotgan bo'lsa, ko'tarmayotgan bo'lishi mumkin.
Demak. Rahmat sizga. Biz navbatdagi g'olibni aniqlaymiz va ular bilan bog'lanishga harakat qilamiz. Nima bo'lganda ham birinchi g'olibni aniqladik va ularga qo'ng'iroq qilishga harakat qilib ko'rdik. Davom etamiz. Navbatdagi yutuq egasi, navbatdagi yutug'imiz ham mini pech va yana bir bora g'olibni aniqlash tugmasi bosildi. Qizil tugma raqamlar aniqlanyapti. Birinchi to'rtta raqam bor, 5 ta. Yarmidan ko'pi. Va g'olib bizda bor. 01 70 01 12 4 MZM 7 Mirzayeva Matluba Kuzibayevna Mini Pech Qo'rg'on Tepa filiali olqishlab qo'yamiz. Agar bizni ko'rayotgan bo'lsangiz, biz sizni tabriklaymiz. Biz siz uchun juda ham xursandmiz va ishonch do'konlar tarmog'i bekorga ishonchli mijoz deb nom berilmagan bu aksiyaga har biringizni qadrlaymiz. Demak, telefon raqamlari 18 85 97 kodi bilan hozir bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz. Agarda o'xshasa, balki quvonchli suhbat qurarmiz. Yoki davom etamiz. Hozircha vizov bor. Gudok bor. Shu yoqda emasmi yutgan odam? Yo'q, bu yoqda emas. Balki kelgan bo'lishlari mumkin, bilib oladim. Ungacha esa eslatib o'taman, bizni agar YouTube'da ko'rayotgan bo'lsangiz, xuddi mana shu kanalga obuna bo'lib qo'ying. Doimiy ravishda aksiyalarni shu kanalda kuzatib borishingiz mumkin bo'ladi. Adashmadim-ku, to'g'rimi? To'pi to'g'ri. Umuman ishonchni istalgan ijtimoiy tarmoqda qaysi akkauntini ko'rib qolsangiz, obuna bo'lib qo'yganingiz yaxshi. Zarar qilmaysiz. Demak, aldaganim yo'q, ko'tarmadilar, biz davom etamiz. Chunki o'zimiz ham vaqtini tanlaymiz-da, balki ovqatlanishayotgandir, to'g'rimi? Balki hozir uydagilarga bitta pech bo'lsa yomon bo'lmasdi deb o'tirgan bo'lishlari mumkin. Davom etamiz. Yana bir bora tabriklab qo'yamiz. Sizlar charchab qolyapsizlar. Endi boshladik. Hali 30 ta yutug'imiz bor. Diqqat, navbatdagi yutuq, navbatdagi mini pech. Raqamlar aniqlandi. Oxirgi raqam 04 30 01 14 7 YQ 0 I. Voh. Jumaniyazova Shukurjan Sabirovna. Mini pech filial Gurlan. Gurlan filialidan xarid qilgan mijozimiz mini pechni qo'lga kiritdilar. Menimcha biz keyingi yutuqqa o'tganda qo'ng'iroq qilsak yaxshi bo'lardi. Hozir tez-tez yutuqlarni topshirib olish maqsadga muvofiq menimcha. Shuning uchun biz sizni tabriklaymiz, yana bir bor olqishlab qo'yamiz. Ishonch do'konlar tarmog'i Gurlan filiali biz siz uchun juda ham xursandmiz. Yutug'ingizni qayerdan qanday olishingiz mumkinligini siz bilan bog'lanib albatta tushuntirishadi xodimlarimiz. Marhamat. Keyingi yutuq egasini aniqlashga biz tayyormiz. Sizlar charchab qolishingiz kerak emas, biz endi boshladik. Hali rosa ko'p marta xursand bo'lishimiz kerak. 0460 0107 7UAXU Allamova Akiljan Kabulovna Mini Pech Beruni filiali 0959 telefon raqamli mijozimiz olqishlab qo'yamiz. Biz siz uchun juda ham xursandmiz, sizni tabriklaymiz va siz ishonchli mijoz aksiyasida mini pechni qo'lga kiritdingiz. Siz bilan ham albatta bog'lanib xodimlarimiz ma'lum qilishadi yutug'ingizni qanday olishingiz mumkinligini. Davom etamiz navbatdagi. Kim hozir qo'lida chek bilan kutyapti? Bitta qarasaychalinglar. Vau, wow, juda ham ko'pchilik. Agar oraylardan kimdir yutsa, bizni to'xtamasdan 40 sekund qarasaychalib beramiz. Demak, raqam 0208001040QR 80 Abduganiyev Abdurashid Abdumannomovich Mini Pech Marhamat filiali 1770 telefon raqam. Tabriklab qo'yamiz. Ya, to'xtanglar. Endi bu boshqa sabab bilan meni xafa qilyapti. Boya ayollar yutishdi bizni. Bir qarsak chaldik. Endi bu erkak kishi yutuvni qarsak emas. Boshqatdan tabriklaymiz. Zo'r. Mana ana endi hozir qo'lingizdagi shariklarga mos kayfiyat bo'ldi. Davom etamiz navbatdagi. Navbatdagi g'olibimiz va bu yana mini pech. 10 ta mini pech egasini aniqlaganimizdan keyin biz keyingi yutuqlar sari yo'l olishimiz mumkin bo'ladi. Demak, g'olib bor 04 30 01 05 5 ZLBS Jumanova Rayxona Urazbayevna mini pech Gurlan, ikkinchi marotaba Gurlan, olqishlab qo'yamiz. Demak, bizda filiallarda ikki marotaba
2 marta 2 ta filialdan yutishdi. Hozircha tabriklaymiz sizni 4867 telefon raqami egasi. Siz mini pechni qo'lga kiritdingiz, siz ishonchli mijozlar safidasiz va siz bilan ham albatta bog'lanib, yutug'ingizni qanday olishingiz mumkinligini tushuntirishadi. Biz esa davom etamiz, hali sovrinlar juda ham ko'p. Navbatdagi g'olibimiz. Kelishib olaylik, men chipta raqamini o'qib berishim shartmi yoki hamma yoddan biladimi chipta raqamini? Rostdan. Shuncha raqam yoddan bilasiz. Siz albatta nimadir yutishingiz kerak bugun. Demak, g'olibimiz bor. 02-20-01-01-0 GCPN Tashxo'jayeva Shahzodaxon. Sovg'a nomi mini pech filial Baliqchi. Yangi filial, yana olqishlaymiz. Baliqchi filiali boya hali chiqmagandi bu filial. Demak, biz sizni tabriklaymiz. Siz mini pech sohibiga aylandingiz va siz bilan ham bog'lanib, yutug'ingizni qanday qo'lga kiritishingiz mumkinligini tushuntirishadi. Rahmat sizga ishonch bildirganingiz uchun va sizni yana do'konlarda kutib qolamiz. Biz esa davom etishimiz kerak, chunki yutuqlar hali juda ham ko'p. Agarda har bitta g'olibga buncha to'xtaladigan bo'lsak, Nexia ertaga o'ynaladigan bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun sovuq tushmasdan tugatib olganimiz yaxshi. Demak, bor 01-80-01-16-4-TQSSU Abduvaliyeva Zamira Ramazanovna mini pech yangi yo'l filiali. Olqishlab qo'yamiz. Yangi yo'lga eshitadigan darajada olqishlash qiyin emas, shunchalik uzoq joy emas, lekin bu eshitilmaydi. Shuning uchun kelinglar, sizlar zerikib qolyapsizlar. Bunaqa bo'lmaydi. Sizlar bilan boshqatdan. Yangi yo'ldan yutishdi. Yaxshilab harakat qilsak eshitilishi mumkin. Ishonchlimiz joz, mini pech muborak bo'lsin. Zo'r. Boya bekorga repetitsiya qilmadik. Xuddi shunaqa chiqish kerak-da, iltimos sizlardan. Biz bayramni birgalikda yaratamiz hozir. Demak, davom etamiz. Ishonchli mijoz aksiyasi. Navbatdagi yutuq egasi. Raqamlar aylanishda davom etyapti. 02-50-01-12-0-X-Y-G-2 Ergashev Rahim Ravshanovich. Mini pech olmaliq. Yaqinlashib boryapmiz. Yana bir marta olqishlab qo'yamiz. Biz sizni tabriklaymiz. Siz ishonch do'konlar tarmog'i ishonchli mijoz aksiyasida mini pechni qo'lga kiritdingiz va siz bilan ham albatta bog'lanib, ma'lumotlaringiz bizda bor, xavotir olmang. Yutug'ingizni qanday olishingiz mumkinligini tushuntirishadi. Biz esa davom etamiz. Navbatdagi yutuq egasi. Raqamlar. Har bitta bitta tanlanganda kimdadir boshi to'g'ri kelgani bo'ldimi? 2ta, 3ta raqam. Ha, xudo xolasi qolgani ham to'g'ri keladi hozir. Hali yutuqlar ko'p. Demak, 03-60-01-13-3-K-3-G-JG Zaitov Javlon Zakirovich mini pech Urgut. Samarqand viloyati Urgut filiali. Biz sizni tabriklaymiz. Sizda mini pech bor. Juda ham kulgili bo'lardi agarda mini pech xarid qilib, mini pech yutib olgan bo'lsalar. Lekin menimcha boshqa narsa xarid qilingan bo'lsa kerak. Baribir tabriklaymiz. Sizda endi ishonchdan mini pech ham bor. Siz bilan ham albatta bog'lanishadi. Biz esa davom etamiz. Ana endi biz chang yutkichlar o'ynashni boshlaymiz. Olqishlaringiz ostida. To'xtab turing, to'xtab turing, to'xtab turing. Kelinglar, sizlar bilan birinchi parcha yutuqlarimizni egasiga topshirib oldik. Hammasining egasi aniqlandi. Bu 10 ta mini pech. Juda ham og'ir vazifa edi, tushunaman. Tez-tez ko'p-ko'p qarsak chalishligi to'g'ri keldi. Chunki siz shouning bevosita ishtirokchisisiz. Biz bu shouni birgalikda yaratyapmiz. Shuning uchun hozir birinchi bosqichdan o'tib olganimiz bilan o'zimiz tabriklaylik. Sizlar barakalla, zo'r qarsak. Demak, o'zimizga o'zimizda qarsak chalamiz. Hammanglarga omad tilagan holda davom etamiz. Kim agar hozir pech yutmagan bo'lsa, hammanglarni tabriklayman. Demak, siz kattaroq yutuq yutish imkoniyatiga ega bo'ldingiz. Balki sizni chekingizni aynan kattaroq yutuq uchun olib qo'ygandir taqdir. Shuning uchun kuzatishda davom etamiz. Hozir chang yutkichlar. Marhamat. Bor bizda birinchi g'olibimiz 03-40-01-06-3-X-U-3-B. Narzullayev Shahzod Farhod o'g'li chang yutkich Qarshi filiali. Qashqadaryoga eshitiladigan qilib tabriklaymiz. Demak, biz sizni tabriklaymiz. Siz pech yutmadingiz, lekin chang yutkichingiz bor. Muborak bo'lsin. Umid qilamizki, chang yutkichni ishlatadigan odam ham bor uyda. Siz bilan ham albatta bog'lanib, yutug'ingizni qanday olishingiz mumkinligini tushuntirishadi. Davom etamiz. Navbatdagi chang yutkich egasi aniqlanish arafasida turibdi. Eslatib o'taman.
Bugungi aksiyada 15 sentyabrdan 30 sentyabr sanasiga qadar tuzilgan shartnomalar o'ynalyapti. 0370 01 06 83 N 65 Rasulova Erkinoy Palvanovna Chang Yutkich Xiva. Tabriklaymiz. Biz sizni tabriklaymiz. Siz ishonchli mijozsiz va sizda endi Chang Yutkich bor. Siz bilan ham bog'lanib, yutug'ingizni qanday olish mumkinligini tushuntirishadi. Biz siz uchun juda ham xursandmiz va qolgan yutuqlar sari davom etishimiz kerak. Marhamat. Navbatdagi Chang Yutkich egasini aniqlaymiz. Chang Yutkichlarimiz tugayib qoldi va biz keyingi yutuq o'tishimiz ham mumkin bo'ladi keyin. Wow, bo'ldi. 04-20-01-17-54-8-WZ Klichev Sherali Ostanovich, Chang Yutkich, Navoiy filiali. Olqishlab qo'yamiz. Ya, to'xtaylar, endi hozir xafa bo'ladi Navoiyliklar. Hammaga zo'r qarsachaldik Navoiyga, o'rtacha bunaqa bo'lmaydi. Men boshqatdan hozir Navoiy viloyati deyman, boshqatdan qarsachalamiz, kelishib olaylik. Navoiy viloyati. Ana endi zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Haqiqatan ham rahmat sizlarga. Biz sizni tabriklaymiz. Sizda ishonch do'konlar tarmog'idan Chang Yutkich bor va sizni doim do'konlarda ko'rishdan xursand bo'lamiz. Davom etamiz. Navbatdagi Chang Yutkich sohibi aniqlab olamiz hozir. Tushunaman. Diqqat bir joyga jamlangan, hamma o'z yutug'ini kutayotgan bo'lishi mumkin. Lekin biz birgalikda xursandchilik qilib hammani tabriklashimiz kerak bo'ladi. 0330016-9DJEV Rozmetov To'lqinbek Ilhomovich Chang Yutkich Urganch. Xorazm juda ham faol. Biz sizni tabriklaymiz va siz Xorazm viloyatidan yutuqni qo'lga kiritgan 3-chi ishonchli mijozsiz. Sizda endi Chang Yutkich bor. Biz esa davom etamiz. Navbatdagi Chang Yutkich egasi ishonchli mijoz aksiyasi ishtirokchisi. Har bir ishtirokchi 4 million so'm va undan ortiq summaga shartnoma tuzgan xaridorlar va agarda shu amallar bajarilgan bo'lsa, demak sizning raqamingiz ham bazada bor. 0390016L757 Sherjonov Yahyo Isroilovich Chang Yutkich Zarafshon. Zarafshon shahridan Zarafshon filiali. Biz sizni tabriklaymiz. Sizda ham Chang Yutkich bor. Biz siz uchun ham juda ham xursandmiz. Davom etamiz ishonchli mijoz aksiyasi. Navbatdagi g'olibni aniqlashimiz kerak bo'ladi. Marhamat. Endigi yutuqlarimiz televizor 5 dona. Hozir sizlar bilan Chang Yutkichlar tugagani munosabati bilan biz borgan sari Nexia'ga yaqinlashib boryapmiz. Har bir yutuq tugadi degani biz Nexia'ga yana bir qadam yaqinlashdik degani. Ana endi birinchi bo'lib kelinglar. Hamma Chang Yutkich yutganlarni tabriklab qo'yamiz. Zo'r. Ana endi biz sekin televizor yutuqlariga o'tsak bo'ladi. Ishonch do'konlar tarmog'idan ishonchli mijoz aksiyasi doirasida televizorlar egalarini aniqlashni boshladik. Demak, birinchi televizor. Wow, raqamni qarang. Qanaqadir qo'shimcha pul berib olingan raqamga o'xshaydi. 0110-0105-DKQS Masadikov Ahrorjon Nodirovich televizor Yaypan filiali. Olqishlab qo'yamiz. Birinchi televizor. Biz sizni tabriklaymiz. Siz ishonch do'konlar tarmog'idan televizorga ega bo'ldingiz. Davom etamiz. Navbatdagi televizor egasini aniqlab olishimiz kerak bo'ladi. Navbatdagi televizor bu degani ikkinchi televizor. 5 dona televizorimiz bor. Yana 4-tasini aniqlashimiz kerak egasini. 002-001-111-AHQ. Vau, wow, sizlar mendan oldin o'qib oldinglar. Men o'zim hozir hammadan oxiri tushunganday his qilyapman. Rostdan ham shunaqa bo'ldi. Demak, Sohibaxon Saminovna, biz sizni tabriklaymiz. 1106 raqam egasi televizor Farg'ona filiali. Vau! Wow. Agar o'zingiz shu yerda bo'lsangiz, yana zo'r xursandchilik bo'lardi. Xo'sh. Yo'q. Demak, yutishlarini oldindan bilgan holda oila davrasida YouTube qo'yib olib, tomosha qilib kutyaptilar bizni. Telefon qilamizmi? Chunki boyadan biri telefon qilib hech kimga tushunmayotdik. Bu yerda Farg'ona filiali. Ana endi birgalashib xursand bo'lsak bo'ladi. Agarda ko'taradigan bo'lsanglar.
Ha, uçur koyabildim. Benim tekin televizör olsam uçur koyardım. Harikul rakamlarını. Tabrikle başlandı benimki. Bizden aldı rak. Alo. Eşitam. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Ben Mirshakar Fayzullayev, ben sizni ishonch do'konlar tarmog'idan bezovta qilyapmiz. Ishonchli mijoz aksiyasi doirasida o'zingiz tanishtiring iltimos. Men Akbar va Sohibaxon mashinalardan bitta naqa kir mashina yutmagan sotmagan edi. Aha. Qachon? Men bilaman 15-dan 30-sentyabrgacha qaysidir kun. Biz hozir Farg'onadamiz va siz aksiya doirasida ishonchli mijozlar safida hozir televizorni qo'lga kiritdingiz. Butun Farg'ona ahli siz uchun juda ham xursand. Mana bu olqishlar sizga. Ya, to'xtang. Hozir siz bular xursand bo'lganini eshitdingiz, lekin siz xursand bo'lganingizni men bularga eshitib ulgurmadim. Boshqatdan siz ham xursand bo'lib bering. Voy, rahmat, sog' bo'linglar. Rahmat sizga. Siz bilan bog'lanib, yutug'ingizni qanday olishingiz mumkinligini tushuntirishadi. Bo'ladi, rahmat. Kir mashina ishlayaptimi? Zo'r ishlayapti. Zo'r ishlayapti. Ana endi kir mashinaga kirlarni taxlab qo'yib, televizor ko'rib o'tirishingiz mumkin bo'ladi. Tabriklaymiz yana bir bora. Rahmat. Salomat bo'ling. Farg'ona yutdi qarsak boshqacha bo'lar ekan-a? Faqat Farg'ona yutadigan qilib qo'yish iloji bormi? Yo'q, xolislarimiz yo'q debdilar. Shuning uchun kelinglar har safar Farg'ona yutadimi, Navoiy yutadimi, Xorazm, Buxoro istalgan viloyatdan qolibimiz aniqlanganda vatandoshimiz yutyapti. O'zbekiston xuddi shunaqa Farg'ona uchun qanaqa xursand bo'lsak, xuddi shunaqa xursand bo'lib berishimiz kerak bo'ladi. Birinchidan, men sizlarni tabriklayman. Agarda kimda kim chek bilan turgan bo'lsa, yaqinlashyapmiz. Sezdinglarmi? Farg'onadan chiqdi. Endi balki hozir endi sizdan chiqib qolar. Davom etamiz. Bizda navbatdagi televizor. Navbatdagi televizor egasi. Yaxshi ham telefon raqamlar shunaqa emas-a? Nomeringiz nechchi desa ketdi ekan, yozib oling. 43ZO8J deb. 01 70 01 14 3ZO8G. Ahmedova Mamuraxon Hamdamovna, Qo'rg'on Tepa filiali. Vau. Haqiqatan Farg'ona yetgandan keyin kayfiyat umuman boshqacha. Haqiqiy bayram sizlardan endi boshlanyapti. Men boydan bir harakat qilyapman. Gap bo'lishi mumkin emas. Biz sizni tabriklaymiz. Sizda ham ishonch do'konlar tarmog'idan televizor bor. Davom etamiz. Navbatdagi yutug'imiz bu navbatdagi televizor. Menimcha oxirgilardan biri bo'lsa kerak televizorni. Va chipta raqami 02900109586U. Paxtaobod filialidan Qo'shoqbayeva Sarvinos Sotkinboy qizi. Televizor 1811 raqam. Olqishlab qo'yamiz. Paxtaobod tumaniga qarab yo'l oladi. Bu televizor biz sizni tabriklaymiz. Sizda ham ishonch do'konlar tarmog'idan televizor bor. Sizni mijozlar safida ko'rishdan xursandmiz. Davom etamiz. Navbatdagi televizor egasi aniqlanadi hozir. Balki oramizda to'g'risini aytsam, ichilidan kimdir yutsa haqiqatan boshqacha bo'lardi hozir. Juda ham zo'r bayram bo'lardi. 01 30 01 03 7 SSB. Asaka filiali. Uzoq emas. Asaka filiali tabriklaymiz. Nizamuddinov Ozodbek Nuriddinjanovich. Sizda televizor bor 7599 raqami sohibi. Biz sizni tabriklaymiz. Siz ishonch do'konlar tarmog'idan televizorni qo'lga kiritdingiz. Siz bilan ham albatta bog'lanib, yutug'ingizni qanday olishingiz mumkinligini tushuntirishadi. Rahmat. Demak, televizorlarimiz tugadi. Oldinda yana yutuqlarimiz hali ko'p. Shunday ekan, men eslatib o'tishim kerak. Siz bizni qayerda ko'rayotgan bo'lsangiz, xuddi mana shu sahifaga obuna bo'ling va doimiy ravishda kuzatib borish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Undan tashqari, ishonch do'konlar tarmog'i butun respublika bo'ylab juda ham ko'p filiallari bor. Istalgan joydan yetib olishingiz mumkin. Xarid qiling. Sizni doim ko'rishdan mamnunmiz va siz ham ishonchli mijozlar safida aksiya ishtirokchisiga aylanishingiz mumkin bo'ladi. Yana bir bor eslatib o'taman, bugun 15-sentyabrdan 30-sentyabrga qadar xarid qilingan cheklar ishtirok etyapti. 1-oktyabrdan boshlab xarid qilingan cheklar esa keyingi turda o'ynaladi. Sizda hali imkoniyat bor. Biz esa davom etamiz. Demak, endi siz bilan planshetlar
egalarini aniqlashimiz kerak. Samsung Galaxy Tab A7 planshetlari 5 dona. Birinchi planshet egasi, marhamat. Birinchi planshet egasini aniqlaymiz. 010001 12 34 KR5 raqamli chipta 3202 Obidova Shohida Hamidovna Xo'jaobod. Olqishlab qo'yamiz. Siz planshet yutuqlari doirasida birinchi planshetni qo'lga kiritdingiz. Bu sizga sovg'a xaridingiz uchun biz sizni doim do'konda ko'rishdan mamnunmiz. Davom etamiz. Marhamat, keyingi planshet egasini aniqlashimiz kerak bo'ladi hozir. Keyingi planshetimiz egasi chipta raqamlari ekranda paydo bo'lyapti. Demak, navbatdagi planshet egasi 0640012UORO0. Demak, g'olibimiz ismlari Abdijamilova Almahan Zinaddinovna. Planshet Chirchiq mini filiali. O, Chirchiq mini filiali ham bor ekan. Ya bo'lishi mumkin emas. Mana filialni qanaqaligi sizni yutish ehtimolingizga umuman ta'sir qilmas ekan. Mini bo'ladimi? Eng katta asosiy ahamiyati yo'q. Muhimi siz xarid amalga oshirdingiz va siz teng huquqli ishtirokchisiz. Sizni esa tabriklaymiz. Siz planshetni qo'lga kiritdingiz. Davom etamiz. Navbatdagi planshet egasi bu 3-chi planshet. Umumiy hisobda bizda planshetlar soni 5 ta. 02 70 01 18 80 E 4 1 raqamli chipta. Berdixajayeva Ulpatxon Sotvoldiyevna. Planshet Andijon filiali. Olqishlab qo'yamiz. Andijon filiali boya asaka bo'ldi, ana endi Andijon. Bu juda ham yaxshi bo'ldi. Biz sizni tabriklaymiz. Sizda ham planshet bor, ana endi sizga qo'ng'iroq qilib qanday qo'lga kiritishingiz mumkinligini tushuntirishadi. Davom etamiz. Navbatdagi planshet egasini aniqlashimiz kerak bo'ladi. Navbatdagi planshet egasi bizda raqamlar tayyor bo'lish arafasida turibdi. 05 40 01 01 2 C 3 4 I 38 28 raqamli Sulton Saidova Shahodat Avazovna planshet Oqqo'rg'on filiali. Olqishlab qo'yamiz. Biz sizni tabriklaymiz. Siz ishonch do'konlar tarmog'idan planshetni qo'lga kiritdingiz. Siz ishonchli mijozlar safidasiz. Navbatdagi yutug'imizni aniqlab olishimiz kerak bo'ladi. Bu oxirgi adashmasam planshet bizda. 03 80 01 00 91 M 53 raqamli chipta. Sanakulov Baxtiyorjon Muxtarovich planshet Buxoro filiali. Qaranglar, men Buxorodanman-da, uydagilarim ko'ribdi hozir. Hozir Farg'onaga chiroyli qarsak chalib berdinglar-da. Hozir men boshqatdan xuddi birinchi martada Buxoro filiali deyman, yana bitta chiroyli qarsak chalib beringlar, menda ham qolib ketmaydi, men ham qaytarib chalaman. Buxoro filiali. Biz sizni tabriklaymiz. Sizda ishonch do'konlar tarmog'idan planshet bor. Xursandchilikka yaxshi sabab. Davom etamiz. Stop, bo'ldi. Bo'ldi. Bizda planshetlar tugadi. Hozir keyingi sovg'alarimiz smartfonlar, sovutgich, kir yuvish mashinasi hamda Nexia 3 avtomobilini biroz tanaffusdan keyin o'z egalariga topshirishni boshlashimiz mumkin bo'ladi. Charchab qolmadinglarmi? Zo'r, mana. Qarsiz surmasak ham chalinyapti. Kayfiyat qanaqa? Zo'r, ana endi kayfiyat zo'r bo'lishi kerak. Menga juda ham yoqyapti hammasini boshidan boshlayotganimiz. Boya kayfiyat qanaqa deganda zo'r nimasdan qarsak chalamiz deb kelishib oluvdik. Hozir ana endi boshqatdan boshlaymiz hammasini. Qaranglar, men kayfiyat qanaqa deb so'rayman. Sizlar zo'r, yaxshi, o'rtacha, bunaqasi hech qachon bo'lmagan, a'lo degan so'zlarni unutgan holda shunchaki qarsak chalamiz. Kayfiyat qanaqa? Zo'r, rahmat deyapti kimdir sizga, rahmat. Demak, davom etamiz. Yutuqlarni egasiga topshirdik. Ya'ni egalarini aniqlab oldik va do'kon xodimlari albatta topshirishadi. Hozir esa oldinda bizni yana bir qator yutuqlar kutib turibdi. Eslatib o'tamiz, qanday yutuqlar o'ynaladi hozirgi qismda. Bu smartfon Samsung Galaxy A23 3 dona, sovutgich, 2 ta sovutgich, 2 ta kir yuvish mashinasi hamda super yutuq Nexia 3 avtomobili ishonch do'konlar tarmog'idan. Olqishlab qo'yamiz. Rahmat sizlarga.
Yana bir bora eslatib o'taman, bu aksiyaning birinchi turi, ya'ni ishonchli mijoz aksiyasining birinchi turi 15-sentyabrdan to 30-sentyabrga qadar tuzilgan shartnomalar asosida g'oliblar tanlanyapti. İkinci tur yani birinci oktyabrdan 15. oktyabrgacha qilingan xaridlar asosida barcha yutuqlar ikinci tur doirasida egalari aniqlanadi va xuddi shunaqa mantiq bo'yicha har 15 kunda yani birinchidan 15. oktyabrgacha 16-dan to oktyabr oxiriga qadar xuddi shunaqa umumiy hisobda 5ta turda 5ta Nexia 3 avtomobili o'z egasini topishi kerak bo'ladi va buni biz siz bilan birgalikda amalga oshiramiz. Agar da siz tayyor bo'lsangiz, biz boshlashga tayyormiz. Tayyormisiz? Ha, zo'r, rahmat sizga. Mana siz eslatib o'taman, har bir tur mobaynida bo'lib o'tadigan topshirish marosimlari, umuman yutuqni, sohiblarini aniqlash, mana shunaqangi bayram, konsert dasturlari qaysi kuni qayerda bo'lishi haqidagi ma'lumotni siz ishonch savdo do'konlar tarmog'i Telegram akkauntida, Instagram akkauntida xabardor bo'lib borishingiz mumkin. Albatta e'lon beriladi. Balki keyingi safar aynan sizning shahringizda bo'lib o'tar. Shuning uchun ishonch savdo Instagram, Telegram akkauntlari obuna bo'lib qo'ying va hozir bizni ko'rayotganingiz YouTube akkauntiga ham obuna bo'lishni unutmang. Shunda siz yangiliklardan xabardor bo'lasiz. Chunki bu aksiya ishonchli mijoz aksiyasi endi boshlandi. Hali oldinda ancha yutuqlarimiz bor. Bundan tashqari o'zi umuman ishonchdan so'nggi aksiya emas bu aslo. Aksiyalar hali davom etadi. Shuning uchun kuzatib borganingiz ma'qul. Biz esa agar hamma tayyor bo'ladigan bo'lsa, boshlashga tayyormiz. Birinchi bo'lib smartfonlardan boshlaymiz, menimcha adashmasam. Xuddi boya aytganimizdek, random, ya'ni dasturiy ta'minot tasodifiy ravishda umumiy ma'lumotlar bazasidan xaridorlar chipta raqamlarini aniqlab beradi bizga. Birinchi g'olibimiz, marhamat. Diqqat. 04301818 2 H G 60 raqamli chipta Abdukadirova Farida Hasanovna smartfon Gurlan filiali. Olqishlab qo'yamiz. Gurlan filiali bugun juda ham faol. Biz sizni tabriklaymiz. Sizda yap-yangi smartfon, Samsung Galaxy smartfoni bor. Ishonch ishonchli mijoz aksiyasi doirasida ishonch do'konlar tarmog'i buni sizga taqdim etadi. Albatta siz bilan bog'lanib, yutug'ingizni qanday olishingiz mumkinligini tushuntirishadi. Demak, davom etamiz. Navbatdagi smartfon egasi chipta raqami 04 20 01 15 3 E 5 R X. Shevchenko Nikolay Anatolyevich smartfon Navoiy filiali. Olqishlab qo'yamiz. Biz сізні табриклеймыз, мы очень рады за вас, и вы тоже стали обладателем смартфона. Вы можете где угодно забрать, наверное, потому что вам еще позвонят, объяснят, как, где забрать свой приз. Мы рады, что вы с нами. Давай метамыз. Наубаддаги смартфон эгасы. Чипта рақамлары анықлашынышты. Давай метапты. 05-70-04-2-X-01 G raqamli chipta Xalmatova Ziyoda Aripjanovna smartfon Angren filiali. Olqishlab qo'yamiz. Biz bugun Farg'ona ahli bilan siz uchun juda ham xursandmiz. Biz sizni tabriklaymiz va biz g'oliblarni aniqlashda davom etamiz. Marhamat. Ana endigi yutuqlarimiz bu sovutgichlar. Smartfonlarni egasiga topshirdik. Hozir 2ta sovutgich va keyingi sovringa o'tishimiz mumkin bo'ladi. Marhamat. Sovutgich, birinchi sovutgichning sohibini aniqlaymiz. Sizga ham assalomu alaykum. 02-20-01-10-0-A-D-R-5 Masaidova Marifat, sovutgich, Baliqchi filiali. Olqishlab qo'yamiz. Biz sizni tabriklaymiz. Siz ishonch do'konlar tarmog'idan sovutgichga ega bo'ldingiz. Bizda vau. Hozir to'xtab turing. Yana bitta sovutgichni aniqlab olaylik va biz bunga qaytamiz. Bu juda ham qiziqarli. Demak, davom etamiz. Navbatdagi sovutgich sohibini aniqlashga biz tayyormiz. Chipta raqami 03 90 01 03
48 QCU. Oh. Saidov Abdullah Xayrullo o'g'li Sovutkich Zarafshon filiali. Olqishlab qo'yamiz. Biz sizni tabriklaymiz. Siz ham ishonchli mijoz doirasida Sovutkich sohibiga aylandingiz. Stop. Demak, bizda Sovutkichlar tugadi. Oldinda kir mashinasi hamda Nexia 3 avtomobili bor. Men eslatib o'taman, bizni hozir İshonch savdo YouTube kanali orqali tomosha qilishyapti va menimcha agar ozgina izohlarni, kommentariyalarni o'qib bersak, ularga yoqimli bo'lardi, chunki haqiqatan juda ham qiziqarlilari bor. Men bildim nima uchun Gurlan bir necha marotaba yutdi bugun, chunki ketma-ket Xorazm olg'a Gurlan deb yozilgan ekan. Demak, tilaklar amalga oshyapti. Gurlandan ko'p chiqyapti. Tursunboy Bahriyev yo'q, shunchaki ishonchli mijozlar safidan ko'plab mijozlarimiz aynan Gurlanga bugun omad kulib boqyapti. Siz bevosita mana shunday mijozlar safida bo'lishingiz mumkin. Yana demak, bormiz Xorazm. Xorazmga salom. Sho'rdamiz olg'a Xorazm. Xorazmga salom. Xorazm haqiqatan juda ham faol, izohlarda ham kelinglar. Xorazmga bitta olqishlab qo'yaylik. Ular sizlarni ko'rishyapti. Ular siz ular uchun qanchalik xursand bo'layotganligingizning guvohi ayni damda va har bitta chalingan qarsak uchun rahmatlar yozishyapti. Xorazm olg'a Gurlan, olg'a Gurlan. Gap bo'lishi mumkin emas. Tezroq o'yinni boshlaylar. Zo'r. Demak, har bitta YouTube kanalda shunaqa obunachi bo'ladi. U obunachi o'ylaydiki, menimcha men aytishimni kutishyapti. Men aytmasam boshlamaydi bular menimcha deb. To'pi to'g'ri o'ylayapsiz, siz aytdingiz va biz tezroq o'yinni boshlaymiz, chunki oldinda biz yana ikkita sovrin, kir yuvish mashinalari, avtomat kir yuvish mashinalari va undan keyin Nexia 3 avtomobili egasini aniqlashimiz kerak bo'ladi. Marusiya niyatingizga yeting. Nexia 3 ni men yutaman. Mana tilak. Marusiya omadingizga niyatingizga yeting ilohim, lekin Nexia 3 ni men yutaman. Har biringiz yaxshi niyat qilgan bo'lsangiz, barchangizga omad tilaymiz. Men bekorga o'qib bermadim. Aytmoqchi bo'lganimki, biz ishonch do'konlar tarmog'i xodimlari bilan birgalikda sizning barcha izohlaringizni o'qib boryapmiz. Faolroq bo'ling va barchasi siz aziz mijozlar uchun. Biz davom etamiz. Oldinda ikkita, oldinda uchta mashina bor. Ikkita kir yuvish mashinasi, bitta Nexia 3 avtomobili. Shuning uchun hozirgi yutuqlar doirasida har bir xaridor, har bir g'olib inson mashinani qo'lga kiritadi desak, adashmagan bo'lamiz. Tayyormisizlar? Siz tayyorsiz doim, men sizni eslab qoldim. Agar keyingi konsert qayerda bo'lsa ham, xuddi sizga o'xshagan tomoshabinlarni yig'ishga harakat qilamiz. Demak, olqishlaringiz ostida biz navbatdagi yutuqlarning egasini aniqlashni boshlaymiz. Zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Demak, ishonchli mijoz aksiyasi birinchi tur davom etadi. Bizda kir yuvish mashinalari qoldi. Birinchi kir yuvish mashinasi sohibini aniqlaymiz. G'olibni aniqlash. Qip qizil tugmasi bosildi, raqamlar paydo bo'lishni boshladi. Bu deganiki, yana ikkita yutuqdan so'ng avtomobil o'ynaladi. 02301033N HB Nur Muhammedov Qobiljon Nigmanovich kir yuvish mashinasi Chirchiq filiali, olqishlab qo'yamiz. Biz sizni tabriklaymiz. Siz mashinani qo'lga kiritdingiz va siz bilan bog'lanib, albatta yutug'ingizni qayerdan olishingiz mumkinligini tushuntirishadi. Davom etamiz. Navbatdagi kir yuvish mashinasi. Demak, ishonch do'konlar tarmog'idan navbatdagi avtomat kir yuvish mashinasi sohibi 03401197ZJ5I chipta raqami bu. Rustamova Firuza Rustam qizi, olqishlab qo'yamiz. Qarshi filiali, Qarshi ham bugun, Qashqadaryo umuman juda ham faol va bugun ham shu hisobda. Umuman Qarshi juda ham faol. Biz siz uchun xursandmiz, biz sizni tabriklaymiz. Kir yuvish mashinalari egalari aniqlandi. Ana endi bizda bitta-yu bitta yutuq qoldi. Kim yig'ilganlardan qanaqadir yutuq qo'lga kiritdi bugun? Hech kim. Men sizlarni tabriklayman, chunki har biringizda imkoniyat saqlanib qoldi. Siz Nexia 3 avtomobilni qo'lga kiritishingiz mumkin, chunki bu paytgacha qo'lga kiritib yutuq qo'lga kiritgan chipta raqamlari hozir Nexia 3 o'ynalishida qatnashmaydi va bevosita siz Nexia 3 yutish imkoniyatini o'zingizda saqlab qoldingiz. Bu juda ham yaxshi yangilik. Bunaqangi avtomobillardan ishonchli mijoz aksiyasi doirasida 5tasi bor va bugun biz birinchi avtomobil egasini aniqlashga tayyormiz. Navbatdagi avtomobillar har 15 kun davomida o'ynab boriladi. Ya'ni bugun
15 sentyabrdan 30 sentyabrga qadar tuzilgan 4 million so'm va undan ortiq summaga tuzilgan shartnoma ishtirokchilari qatnashayotgan bo'lsa, 1-oktyabrdan boshlab 15-oktyabr sanasiga qadar tuzilgan shartnoma egalari bilan ikkinchi tur o'yinlari o'tkaziladi va unda ham xuddi shunaqangi sovg'alar to'plami va Nexia 3 avtomobili o'z egasiga topshiriladi. Qachon bu tadbir qayerda bo'lishi mumkinligi haqida xabarlarni esa siz Ishonch Savdo Instagram va Telegram akkauntlarida bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Men sizlarni bilaman. Hozir Nexia 3 ning egasi topilishi bilan hamma xursandchilik, hamma o'yin kulgu, rasmga tushish. Shuning uchun kelinglar, men ham Instagramda ozginigina odamim bordi. Sizlar bilan bitta story savolaylik, men hamma atmetka qilaman. Kimni Instagram bo'lsa yozinglar, menga atmetka qilaman. Imkon qadar. Yoki shunchaki aldagan bo'lib chiqishim ham mumkin oxiri. Tayyormisizlar? Sizlarga qaraganimizda Farg'ona qanaqa xursand bo'lishini ko'rsatib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Lekin aytib qo'y, meni hozir podstava qilish bo'lmasin. Men hozir Farg'onadamiz deymanda qarab tursanglar sharmanda bo'lamiz. Shuning uchun men o'g'irlaman va hammamiz baravar qarsak chalamiz. Kelishdiga xuddi o'zingiz Nexia 3 yutgandek. O'shandagina zo'r video chiqishi mumkin. Agar yaxshi video chiqmasa, Nexia ancha kutamiz o'ynashni. To yaxshi video chiqquncha. Shuning uchun birinchi dublda olsak yaxshi. Demak, Ahli Instagram ishonch do'konlar tarmog'idan ishonchli mijoz aksiyasi boshlandi va bugun biz birinchi Nexia 3 egasini aniqlash uchun Farg'onaga tashrif buyurdik. Farg'ona kayfiyat qanaqa? Wow, rahmat sizlarga. Bu hali Nexia 3 ning egasi aniqlanmaganda. Demak, aksiya davom etyapti. Men pastda barcha ma'lumotlarni qoldiraman, o'tib xabardor bo'lishingiz mumkin. Bo'ldi. Bir martada o'xshadi, qarang. Televideniyada ishlaymiz, uncha-muncha san'atkorlar bilan bir martada o'xshamaydi. Sizlar bilan ham bir martada o'xshadi. Gap bo'lishi mumkin emas. Demak, Nexia 3 egasini aniqlashga tayyormizmi? Tayyormiz. Odatda avtomobil xarid qilgan odam biladi, Bakuda benzin juda ham ko'p bo'lmaydi, 5 litrcha atrofida. Shuning uchun agarda kimdir oramizdan yutib olsa xursand bo'lardik, uyigacha benzin quymasdan yetib olishi mumkin. Bemalol. Shuning uchun diqqat, hammamiz yaxshi niyat bilan birinchi avtomobil egasini aniqlashga kirishamiz. Ya'ni boy aytganimdek, umumiy hisobda 5 ta Nexia 3 avtomobili bor. Bugun birinchi Nexia 3 avtomobili egasi aniqlanadi. Har bir ishonchli mijoz hozir mana shu o'yinda ishtirok etishi mumkin. Bazada barcha ma'lumotlar bor. Tayyormizmi? Diqqat. Stop. Kelinglar hammamiz baravar sanaymiz. 3 deganda bosiladi tugma. 1 Ya, to'xtanglar. Baravar desam, men birda qolib ketdim, sizlar 3 kishi sanab qo'ydinglar. Baravar. Hozir men sizlarga qo'lim bilan ishora beraman. Shundan 1 2 3 sanashni boshlaymiz. 1 2 3 ketdik. Demak, Ishonch do'konlar tarmog'idan ishonchli mijoz aksiyasi doirasida birinchi Nexia 3 avtomobili egasi 03501055ZMFW Qayumova Maftuna Furqatqizi Nexia 3 Shahrisabz. Shahrisabz, Qashqadaryo viloyati Shahrisabz. Shahrisabz filiali, biz sizni tabriklaymiz. Siz ishonchli mijoz aksiyasi doirasida birinchi Nexia 3 avtomobilni qo'lga kiritdingiz. Olqishlab qo'yamiz. Biz Farg'ona ahli bilan siz uchun juda ham xursandmiz va umid qilamizki, Farg'onadan kimdir yutganda ham siz xuddi shunaqa xursand bo'lasiz. Bitta iltimos, telefoningizni ko'taring, iltimos sizdan. Allo, assalomu alaykum. Men Mirshakar Fayzullayevman, sizni ishonch do'konlar tarmog'idan ishonchli mijoz aksiyasi doirasida bezovta qilyapmiz. Assalomu alaykum. Do'konlarimizdan nimadir xarid qilganmidingiz? Muzlatgich olgandik. Qalay, ishlayaptimi? O'shani so'ramoqchi edik, bizdan muzlatgich xarid qilganlardan telefon qilib so'rayapmiz, ichida nimalar bor? Yaxshi, hech qanday ishlatolmaymiz. Zo'r. Hech qachon muzlatgichingiz bo'shab qolmasin va sizga yaxshi yangiligimiz bor. Shartnoma kim nomiga tuzilgan edi? Oilamning nomiga. Yoningizdanmilar? Yo'q, hozir chiqib ketganlarda. Ana, ko'rdingizmi? Bo'lmasa men o'zingizga aytaman, hech kimga aytmang. Aha. Gap oramizda qolsin aka, siz ishonch do'konlar tarmog'idan ismingiz nima aka? Fazliddin aka, siz demang, mana shartnomada ko'rsatilgan inson oilangiz, bilmadim endi hozir, men siz yutdingiz debormi, balki o'zlarida olib qolarlar. Oilangiz ishonch do'konlar tarmog'idan ishonchli mijoz aksiyasi doirasida nima yutdim deb o'ylaysiz? Albatta.
Tahmin qilingchi? Mana qarang, muzlatkichingiz bor, yana nima yutgan bo'lishingiz mumkin? Mashinami. Qarang, ha. Balki chang yutkichdir. Aqida bergani. To'ppa to'g'ri. Aynan mana shu niyatingizga yarasha biz sizni tabriklaymiz. Siz birinchi Nexia 3 sohibi bo'ldingiz. Biz butun Farg'ona ahli bilan siz uchun juda ham xursandmiz. Siz aniq eshitishingiz uchun yana bir marta tabriklaymiz, olqishlab qo'yamiz. Siz ishonchli mijozlar safidasiz va aksiya doirasidagi birinchi Nexia 3 avtomobili kenayimga nasib qildi. Sizga emas, bersalar balki sizga. Aytasizmi, aytmaysizmi o'zlariga? Aytaman hozir. Bo'ldi, siz aytib suyunchi olavering, keyin siz bilan bog'lanib qanaqa olishingiz mumkinligini tushuntirishadi. Biz sizni do'konlarda ko'rishdan doim xursandmiz. Yaxshilikka xizmat qilsin, salomat bo'ling. Wow! Birinchi Nexia 3 gap bo'lishi mumkin emas. Demak, aksiya davom etadi. Bu hali birinchi Nexia 3 avtomobili. Bunaqasidan yana 4-tasi bor, egasini kutyapti. Shuning uchun 1-oktyabrdan 15-oktyabrga qadar tuzilgan shartnomalar orasida yana bitta Nexia 3 avtomobili sohibi aniqlanadi. Undan so'ng har 15 kunda bittadan Nexia 3 avtomobili sohiblari aniqlanadi. Demak, bugungi birinchi tur uchun mezbonlik qilgan Farg'ona ahliga katta rahmat. Men sizlar bilan maza qildim. Sizlarga ham yoqdi degan umiddaman. Ketib qolish yo'q, konsert davom etadi va biz xursandchilik qilishda davom etamiz. Ishonch bilan bo'ling, siz ishonchli mijozlar safidasiz. Kamina Mirshakar Fayzullayev, hammangizga katta rahmat. Hozir esa sahnaga yana bir bora tantana guruhini taklif etamiz. O'yin kulgi davom etadi. Muborak bo'lsin. Azizlar, siz ham kuzatishda davom eting. Barcha ijtimoiy tarmoqlarda, YouTube kanalimizda kuzatib boring. Yutuqlar topshirishda davom etamiz. Hozir siz uchun ham tantana guruhi, marhamat.